Bugun ijtimoiy tarmoqlar kundalik hayotimizning ajralmas bo'lagiga aylanib ulgurdi. Ammo undan noto'g'ri foydalanib, o'z hayotini xavf ostiga qo'yayotganlar ham uchrab turibdi. Farg'ona viloyatida ijtimoiy tarmoqlarda mashhur bo'lmoqchi bo'lib, yo'l harakat qoidalarini qasddan buzgan haydovchi va yo'lovchilarga qonuniy choralar ko'rildi. Ulardan biriga qamoq jazosi tayinlandi. Farg'onalik talabalarning ijtimoiy tarmoqlarda mashhurlik istab qilgan ushbu harakatlari turli muhokamalarga sabab bo'ldi. Ularning bu videolari esa yo'l harakati xavfsizligi xodimlarining ham e'tiborini tortdi. Sababi ular yo'lning qatnov qismida bo'lmasa-da, haydovchilar piyodalar yo'lagida avtomobilni harakatga keltirganlar. Qolgan talabalar esa ko'rganingizdek avtomobil salonidan tanalarini chiqarganlari yetmaganidek, transport vositasining ustiga ham o'tirib olganlar. Shu sababli ular tahsil oladigan oliygohda yo'l harakati xavfsizligi xodimi tomonidan profilaktik suhbat olib borildi va qoidabuzarlarga nisbatan qonuniy chora ko'rildi. Yana bir qoidabuzarlik Farg'ona viloyatining Furqat tumanida kuzatildi. Bir safta turgan ushbu haydovchilar ham to'y marosimida qoidalarni chetlab guruh bo'lib harakatlanishgan. Guruh bo'lib to'y marosimida yurgandik. Qilgan ishimdan pushaymonman, endi takrorlanmaydi. Shu sababli ularga nisbatan ham qonuniy chora ko'rildi. Ushbu transport vositasining haydovchilari guruh bo'lib harakatlangani uchun har birlariga nisbatan qonuniy chora ko'rildi va kelgusida shu kabi qoidabuzarliklar sodir etmasliklari uchun profilaktik suhbatlar o'tkazildi. Mana bu yigitcha esa bir necha oy oldin avtomobil salonidan tanasini chiqarib yasama pullar sochgani videosini shu kunlarda ijtimoiy tarmoqqa joylab olqish olmoqchi bo'ldi. Biroq uning ushbu harakatlari turli muhokamalarga sabab bo'ldi. Yo'lovchining qilgan xatti-harakatlari yuzasidan tayinlangan hujjatlar esa jinoyat ishlari bo'yicha Beshariq tuman sudiga yuborildi va qoidabuzar yo'lovchiga nisbatan sud hukmi o'qildi. Sud qaror qildi. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksida 183 moddasiga asosan 10 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. O'z avtomobil saloniga puli esa cho'ntagiga sig'magan yigitcha shundan so'ng xatosini tushunib yetdi. Bu meni xatti-harakatim noto'g'ri ekanligini tushuntirishdi. Qilgan ishimdan qattiq pushaymonman. O'ylaymizki, ushbu shaxsga berilgan 10 sutka qamoq jazosi uni qaytib bunday qoidabuzarliklar sodir etmaslikka, qolganlarni esa ko'rganlaridan o'zlariga to'g'ri xulosa qilishga undaydi. Elyor Ahmedov, Zamon informatsion dasturi uchun.